Mana, aka ukalar, nasib bo'lsa, bu uchinchi pechkamiz buvon uylariga. Ha, buvom заказ qilyaptilar shatillatib. Qandoq ekan bu? Yo, zo'r, zo'r, gap yo'q. 2024-yil qo'yuvdik a birinchisini. Ha. Mana birinchisi hozir qo'yganimiz. Mana bunisi ikkinchisi bu xonaga. Mana bu arqa tarafi ikkinchisini. Buni ikkinchi qo'yib berganim hozir eng birinchi qo'yganim u xonaga. Mana bu yoqqa kirsak. Mana bu yoqqa. Mana bunisi uchinchisi. Ha, foydalanyotishibdi mana bu. Orqa tarafi кухня ga qolgan. Mana кухня chaga orqa tarafi. Кухня chani jinnicha qilib qo'yishibdi. Shatillatib qizdiryotibdi mana. Yoqmadingmi? Ha, спичка si bor bu.